agarda siz bilan bot yasamoqchi bo'lsak, например, magazinnikini biz yana Telegramga qaytishimiz kerak. Telegramga qaytamiz. Telegramga qaytgan vaqtimizda biz hozirgi vaqtda mana bot fazer degan yozuvni yozamiz. Mana bot fazer chiqib keldi. Bot fazerni ochamiz. Keyin bu yerga start deb yozamiz. Startni bosdik. Mana yangi bot yasashni boshladik. Ne bot degan joyni bosamiz. Keyin ne botda biz hozirgi vaqtda botimizni shablonini, imyasini, ismini yozamiz. Naprimер, hozirgi vaqtda biz multik x11 deymiz. Buni sırada nusxasini olamizda, keyin buni jo'natamiz. Mana keyin botni yuridik adresi degan narsalari bor. O'shani yozing deyapti. Mana butik x11 pastga chiziqcha bot deb yozasiz. Keyin buni jo'natamiz. Jo'natgan vaqtimizda bot fazer bizga mana token berdi. Biz tokenni hozirgi vaqtda kopiyasini olamiz. Keyin bot magazinga kiramiz. Bot magazinga kirganimizda bu yerda video obzor turadi. Qanday qilib bot yasalish haqida. Agar ko'raman desangiz ko'rib olishingiz mumkin.